Yonida sariq заправка bor. O'sha yerga xodim jo'natasizmi, o'zingiz kelasizmi, kelmasangiz bo'lmaydigan holat, aka. Telefonda tushuntirishga qo'ymaydi. Bo'ldi, xodim. Yordam bering, ey, yordam bering, tezroq keling. Holatni ko'ryapsiz. Alo, assalomu alaykum. Tezroq yordamga keling, iltimos. O'rta Chirchiq tumani. Nima deysiz? Qayerda ko'changizni adresingizni aytmaysizmi? Yangi bozor bormi? Yangi bozor markaziy kasalxonasi bormi? Interbansiyasi bormi? Shahri. Ashani, ana shuni to'g'risidagi заправка bormi? O'sha mashinani ichida o'tiribman. Turibmi? Ha. Yangiobod MFY 56 1. Yangiobod MFY. Yangiobod. Mana, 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 mana. Yandex заказ qiluvdim. Yandex mazam капельница ni tagida yotib, uyga yosh bolam bo'lganligi uchun Yandex заказ qilsam, Yandexdagi bola mashinasini ishidan qulflab qo'yib, bizga tegajoqlik qilib, ortiqcha gap gapirib, haqoratlab, shilqimlik qilib, balog'at qizim ikkalamizga, 21 yoshli qizim ikkalamizga издеваться qilib, Bilmayman, aka. Plastigimdan pul yechib yotibdi. Plastigim ulanganda Yandexga axir. A? Tezroq jo'nating, xodim bor. 102 qilish kerak-ku, uni bizlar nima qilib beramiz hozir? Ha, Yandexdan, aka. Baraka topkur, menga shilqimlik qilyapti mashinasini ichida, deyaptim sizga. Hop, 102 qilish kerak unaqa narsa. 102 qilmay nima qilyaptim man? Скорый ga chaqirgansiz. Скорый ham chaqirdim, axir mazam bo'lmagani uchun. Qani siz? Tezroq keling, aka, jinni bo'lib qolaman.